sok, kafamın sok, kafamın sok, kafamın sok. Hazırlarımız kantız bırak, kalplerin zor çıktan biz yırak. Osmos gongillerini kotaraydiğimiz, bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta, her kanda holatda ham sen kule bak. Zor tövbe bizni koring her hafta. Hazırlarımızga kafa bo'lish yo'q, kafa bo'lish yo'q, kafa bo'lish yo'q, kafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum, televizorlar orqali hamda YouTube orqali bizni tomosha qilayotgan barcha xafa bo'lishi yo'q muxlislari, sizlar bilan Abror Baxtiyorovich va yana xafa bo'lishi yo'qning navbatdagi soni va bizning homiylarimiz soqol olish etikasini targ'ib qilishda davom etib charchamayotgan Liderman savdo belgisi, VF ichimliklari hamda Candy Gold shirinliklari azizlar va marhamat, bugungi sonimizda sizni nimalar kutyapti? Hozir birgalikda tomosha qilamiz. Elektr tokidan ehtiyot bo'ling. Nishonda adashganlar. 8 million so'm topa olmagan Comedy Uz rezidenti. Yurtimizda bahor o'z so'zini aytyapti azizlar va biz yana pana joyga, o'zimiz sevgan shahrimizdagi katta savdo markaziga kirib oldik va u yerda biz o'tgan ketgan odamlardan yordam so'radik. Gap shundaki, bizni simimizni rozetkaga tiqish kerak edi, tok kulash kerak edi. Lekin rozetkani o'zi yo'q edi. Lekin rasmi bor edi. Va odamlar haqiqatdan o'sha rasmga simimizni ulashga harakat qilishdi. Chin dildan harakat qilishdi. Rasmligini bilib tursa ham harakat qildi. Marhamat azizlar, hozirgi lavhamiz aynan shu haqida. Xafa bo'lish yo'q. Salom alaykum, aka. Bir o'tib kechirasiz. Mashinangizda o'zingizni tiqib qo'ying, aka. Ishlamayapti, tiqib qo'ying. Ishlamayapti, tiqib qo'ying. Qo'ring, ishlamayapti. Urdingiz turib qo'ring. Suqoring, suqoring, aka. Ehtiyot bo'lib tutib qoling. Yo, hozir sug'urib ketishdi-da. Hozir sug'urib ketishdi qoling. Ehtiyot bo'ling. Mana udrator turibdi-ku, qarang. Yo, rasm emas, qarang endi. Udrator shu tutib qoling. Tutib qoling shuna. Ishlamayapti, tutib qoling, ishlamayapti. Ishlamayapti, tutib qoling. Yo, yo, qo'rqmang, qo'rqmang, qo'rqmang. Ko'ring. Yo, ishlaydi hozir, hozir sug'urib ketishdi.
Azizlar, elektr toki bilan muomala qilayotganda iltimos ehtiyot bo'ling. Rasm bo'ladimi yoki bo'lmasa haqiqiysi? Ayniqsa bolalarimizni ehtiyot qilaylik, elektr tokidan uzoqroq ushlaylik. Va biz keyingi lavhaga o'tishdan oldin men bir narsani mamnuniyat bilan aytmoqchiman. Ko'chada odamlar bizni ko'rganda iltimos, Yunusobod taraflarga ham olinglar, Qo'yliq taraflarga ham kelinglar, Sergelilarga ham kelinglar deyishadi. Boramiz azizlar. Boramiz, hamma joyga boramiz. Biz sizlarni kutayotganingizdan xursandmiz va hozirgi lavhamiz ham shahrimizning bir ajoyib savdo markazlaridan birida bo'lib o'tadi va u yerda biz tirdan o'qotish bo'yicha bir kichkinagina joyga kirib oldik va u yerda biz kichkinagina hazil qilganmiz. U yerda hech kim jabr ko'rmadi, hozirdan aytib qo'yay. Va odamlarga biz jabr ko'rganday qilib ko'rsatdik. Qanaq qilib hozir birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Marhamat. Demak, xafa bo'lish yo'q dasturining ikkinchi lavhasi va o'qotish maydonchasida ketdik. Xafa bo'lish yo'q. To'xtang. Bittasini tushirib qo'ysangiz, men band chiqarib turibman, sarroq qizillardan. Bitta tushirsangiz, bitta mayaqli urishga. Agar ikkita tushirsangiz, kattaroq. Ha, tekinga otib ko'rasizlar. Token istirlaytsa. И вот здесь нажмите. Ну, просто. Да, да. Не стреляйте. Хорошо? Ай. Матери, а ты мой телефон, да? Я ichida o'qib o'zingiz otmaydi-yu bu. Otganim yo'q. Otmadingizmi? Otganim yo'q. Sizga yetildi, otmaydi. Albatta otganim yo'q. Bekorgi bankalar uchirib yubormaydi-yu. Otganim. Sizga qo'lingizga berildi, otmaydi deb turildi. Xo'p, bo'lmasa bosmasangiz mana qarang, qattiq otiladi. Xo'p, mana Qaramaysizmi? Prosta o'zim aytaman, boshing dedim. Ha, boshingni berdi. Nima qilib bo'ldingiz? Yomon. Kulgili narsa emas bu, kenayi. Kenayi. Xo'p, qarang, boshingni nima qildingiz? Yo'q, bosh. Okay, bosmaydi turibdi-yu. Bosganim yo'q. Xo'p, mana qo'lingiz turibdi, mana bitta. Yo'q, qarang, bosganim yo'q. Qarang, okay, nima qilib bo'ldingiz? Kene otin demadim o hali? Men otmadim. He, aka, yomon bo'ldi. Yo'q. Otmadim, men chim yo'q, qisqa nima buna? Otin demadim, men sizga hali. Ay. Azizlar, yana bir bor ta'kidlab o'taman. Hech kim jabr ko'rmadi. O'ylamang azizlar va haqiqatan xalqimiz juda ham mehribon. O'zlari qilmagan ishlariga ham o'zlarini aybdor his qilib, ish qilib bizni ko'rgandan keyin kameralarga kulib maza qilishganiga men maza qovordim azizlar. Va endi marhamat, keyingi lavhamizga o'tsak ham
bo'laveradi. Bugun kameralarimiz nishoni ostida. Xafa bo'lish yo'q dasturining o'ljasi Comedy UZ rezidenti Hasan va Husan triosidagi va janoblari, ya'ni Davron Muhiddinov azizlar va biz Davron Muhiddinovni bitta savol bor loyihasiga taklif qilib, aynan bitta savol bor loyihasida ishtirok etgani uchun biz undan pul so'radik. Ozammas, kamammas 8 million. 8 millionni topib bera oldimi yoki yo'qmi? Hozir birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Marhamat. Xafa bo'lishing. Hormel o'zingizlar. Rahmat, qarangiz. Bilasizmi nima chaqirganimizni? Zaldan kelaman. Sezib turibman, trenirovka borida ozgina. Bizda o'sha sizlarning Hasan va Husanning do'lon mehmon bo'ladi, bitta savol bor ko'rsatuvda. O'sha yerda ozgina hazilimiz bor. Xafa bo'lishimiz ichida olmoqchimiz. Ichida bitta savol bor, ichida xafa bo'lishini olmoqchimiz. Sizga telefon qiladi obizatini, yaqin o'rtog'isiz. Biz nima tema qilishimizni sizga o'zimiz hozir bitta yotib qo'ymaymiz, tushuntiramiz. Faqat telefon qilganda pul berganman mana bilasiz bo'ldi. Bo'l, boshqa narsa. Ha, mendan ham so'ragan bola qo'ymagan deb bilasiz bo'ldi. Kelishdikmi? Bugun barcha shartlarimizni bosh tortmay a'lo darajada bajargan mehmonimiz Davronbek Muhiddinovga tantanali ravishda sertifikatimizni topshiramiz. Bitta savol bor loyihasi. Zak Production Zo'r TV telekanalidan favqulodda holat payti o'zini yo'qotib qo'ymaganligi uchun taqdirlanadi. Davron Muhiddinov. Marhamat, sovg'alar muborak bo'lsin. Haqiqatan ham o'zingizni yo'qotib qo'ymasangiz, qoyil qoldik bu xislatingizga. Bu yog'iga ham endi hayotda har xil narsalar bo'ladi. Bu ham bir qaysidir ma'noda maktab bo'ldi menimcha siz uchun. To'g'ri aytasiz. Rahmat ko'tagan chaqirganingiz uchun. Aziz tomoshabinlar, bitta savol bor loyihasi bilan roborasi bir haftaga xayrlashadi. Men Rustambek Xudoyberganov. Sizga tavsiyam Zo'r TV telekanalidan olislashmang, chunki qiziqarli jarayonlar hali oldinda. Omon bo'ling. Xayr. Oldik. Bugun sal qiyinroq bo'ldi, odam charchadi yo'q. Yaxshi bo'ldi shakllar usumi? Yo'q, qiziq. Prosta odam charchab qoldi. Ko'chaga chiqdi, bozorga chiqdi o'zi. Ko'chaga chiqilmaganda? Yo'q, bitta chiqiladi. Hozirda ikki marta chiqdi. Hozir bozorga bordi, anaqa bor, odam charchadi. Usumiga rahmat okajon. Mana ishga bor edi, o'latish bilasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Anaqasini muomlasini kim qoradi? Qanaqa muomla? Kelishilgan summasini to'lab olish kerak, to'lovi bor uni. Apparatura ham svetlagan, hammasi to'liq aniq. Administratsiyaga tushuntirgandik kecha o'z. Bilmang, indagan yo'q-chi. 8 million to'lovi bor-ku. 8 million? Bu ikki marta ketadi, bir marta emas, prime time'da ketadi, yaxshi paytda. Shuning uchun sal qimmatroqda bu. Hazirlashyapsizmi ustaga? Yo'q, har doim shunaqa bo'lamiz. Yo'q, nima do'st, men necha marta Zo'r TV o'zim ishlaganman. Zo'r TV bizaniki boshqachada, u kanalli proyektlari. Bu biz o'zimiz qilamiz, Zak Production bilan. Bizning o'zimizning xarajatlarimiz bor. Bizga qolmaydi hech narsa. Mana kamera, bolalar, mana bu svetli, anaqa bir xosiyat. Hazirlashyapsizmi ustaga? Yo'q, to'g'risi. Lekin aytgani, yo'q, bunaqa javolat qilmang. Kecha lekin men o'zi aytgan bo'lish kerak-da. Hozir men telefon qilay. Biz har doim ogohlantirib etiladi bizni. Ha, necha marta kelgan bo'lsa? Sizga adminingiz aytdimi o'z kelishingiz? Men indagani yo'q. Kelishingiz. Yo'q, kelishingiz. Lekin unaqa pul mul degani yo'q. Qanaqa pul qo'y? Kelganimga o'zi rahmat desanglar-chi, voy. Men bu davlat ishonaman. Yo'q, bu sizlarga vaqt ajratib. Sizlarga nasib pul, men kameralar svetlan ko'ryapman. Ho'p, kameralar bo'lsa ham, o'k, g'alati gapirdi, gapingiz. Nima deganingiz bo'lsa. Xurshid. Oy. Ham toz ozgina muammo bo'yotdi va Davron akaga yetilmagan ekan. Yetilmaganmidi, yetilganmidi? Yetilgan, dedim-u, yo'q, Davron dedim-u. Kim? O'zingiz aytganmi? Nima bo'ldi? Muammo bo'yotdimi? Yo, hozir men bilmayman, to'liq ana menga yetishmagan. Kim urusam ekan? Xurshid bilan sizlarga. Yo'q, o'zlariga. Mana o'zingizga. Mana beringchi. Assalomu alaykum. Salom, ayb Davron, yaxshimisiz? Okay, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Davron, ketdim-ku, yo'q, yo'q, boramiz. Ko'rsatuv, katta ko'rsatuv. Yo'q, okay, siz u yoq bu yerda ko'rsatuvni sal qiziqarliroq qilib, mana kulgiliroq qilib degan ma'noda tushundim-mi, yo'q bu yerda? Yo'q,
Qattan chiqqan bu zakon bu. Qatta bu joyda yozib qo'yilganmi bu narsa? U yozilgan, u endi hammasini sizga o'qib berilmaydi-ku. Bizda kommersiyaviy ko'rsatuv aka, sponsorimiz yo'q. Sponsorimiz bo'lsa ekan, sizdan pul olmasdi. Mana Azamatdan so'rang. Qani qo'ying, gromkiga qo'ying. Alo. Gromkiga qo'ying. Azamat? Ahvollar yaxshimi? Ha, rahmat. Men bilan syomka 8 kilodim, hozir menga mana muomalasini qilib ketmaysanmi yo bu yo deydi. Kim? Mana ko'rsatuvga kelganmiding sana? Mana bitta savol bor degan ko'rsatuvchi. Bitta savol. Ha, Rustam mening. Ha. Nima muammo opa? Men muomalasini qilib ketmaysanmi deb yotibdi. Nima pul berganmiding Azamat sana? Ha. Pul beradi hamma. Nechta odam kelgan bo'lsa, Luboydan so'rang. Hammasi beradi pul. Ha, jim turing. Nima deysan? Summani aytyapti hozir. Qattan ko'ngildan chiqaramiz, dogor bor-ku. 8 million tashab berib ketasan, yo'q, yo'q, otdi hozir. Bo'lib-bo'lib to'laydigan bo'lsak ham bo'ladi. 2 ga bo'lib to'lasan bo'ladi. 5 million haqida gap bo'lgandi. Samanga biroz innamadik-ku Azamat. Saman chiqaman, bitta savol bor demagansan, ko'miringda. Yo'q. Qatnashdim, mana qatnashdim dedim. Bo'l, telefon qildim, o'shanda o'zing ham bor eding. Mana ko'rdingiz. Bizda nechta odam chiqqan bo'lsa, to'g'ri hamma to'lagan. Oldin bo'ladi. Nima bo'ladi endi hozir? Sizdan zvizdalar olay ham to'lab ketgan, to'plamasdan. Okay, zvizda bizdalar menga. Okay. Kerak bo'lsa, bo'ldi, o'rtoq rahmat. Bo'l, tushundim. Qanchasi? Tushundim, o'rtoq. Rahmat. Sizga zo'r reklama bo'ladi, birinchidan. Ustamaga, menga birinchidan reklama kerak. Qayerga ketyapti ikkinchidan? Menga shunday, men o'zi vaqtim yo'q. Ustamaga. Do'lishdan chiqib, masalan, o'ldinglar keldi. Sen kecha gaplashmaysizmi? Xurshid bilan. A, Xurshid menga aytmadi. Aytdi-ku bu narsa. Nimani aytadi? Nimani aytadi, oke? Bu narsa qo'yasan. Nima deganingiz bu hozir? Men to'polon qo'yasan, mana oldi publikaga o'yna. Yo, gap publikada, siz gapirayotgan gapingizni qarang. Bizda har doim shunaqa bo'lgan, hech qanaqa boshqacha bo'lmaydi. Mana Azamat ham aytib turibdi, tem bo'ldi. Shuncha yillik oshno oilamiz. To'g'rimi? Ha, bu oshno oilangizga o'z yo'li. Gap, xo'p, siz biroz aytib qo'ysangiz bo'lardi, to'g'rimi? Men siz bilan gaplashmadim-ku. Men sizni chaqirganim-ku. Bizani shu spetsialni shug'ullanadigan xodim turlari hammasi. Nima deyapti o'zidan o'zi? Ofitsialni dogor bilan to'lanadi. Men dogorni beraman. Xolisi 2 ga bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Xolisi naqd bering, xolisi plastik kartochkadan o'tkazsangiz ham bo'ladi. Mayli, endi shunaqa tushunmovchilik bo'lib qopti endi bitta. Короче, ustamaga iltimos qilaman, shu bugungi chorsuga bordik, ko'chaga bordik. O'sha o'chirib tashlang bo'ldi. Kerak emas menga, oke? Menga shuncha mehnat, shuncha mehnatchi. Men ham kelib mashdi o'tiribman. Kasal joyimda. To'la oring, mayli hech narsa, sal kamaytirib beramiz mana. Rustam, qo'y, iltimos seni, qo'y. Nima degani? Nima degani, qo'y. To'laysan bo'ldi, men bilmayman hech narsa. Men nima, bekordan-bekor keldim men, o'chirib tashlaringmish. Reklama bo'ladi-ku o'zingga ham, sanchib qo'ysan-ku. Okay, qo'ying, yaxshi boshlandi, qo'ying, yaxshilikchi. Shu ko'rsatuvingiz tugatib qo'ya qolaylik. O'sha deyman, yaxshilikchi tugatish kerak-da, pulni to'lash kerak bo'ldi. Katta summa emas-ku, endi ular joyida emas. Kichkina 8 million kichkina summami? To'lab olasiz, 2 bo'lib yopsa bo'ladi, domani. Naqd bersangiz ham bo'ladi, tirishsangiz ham bo'ladi. Shikallar ishlayapti. Nima deyapsizlar o'zlaringdan o'zlari? Bir tin pul to'lamang. Qani keltirib bergan joying bormi? Ko'rsatgin. Ha, dogor beraman, o'zini ko'rsataman. Olib kelgan ha. Mana, hamma yozib qo'yilgan hammasi.
Hemen topalan kalıp, stonlarını tepe. Gelin gayrıma baktı. Ulan oylası bir tutaş sağdı siz. Stonlarını tepe. Sen bunu? Maçta yazık bölgen, bana bitti savalı var, layıkası. Maçın tolaş kere. Kanaka tolayım ama. Neyime tolaşım kere? Menge maske bu, etonman ki. Maçta teknikeye tolanadım, hem cagi tolanadım. Ben bir tipi tolamıyorum ben. Bir namını bulurum. Tolayın diye, böyle tolayın. Ben bir sürü tolamıyorum. Vay. Ne mi diyeceğim? Kaç çıkmış? Ona flop koyma çıkmış bittin. Kaç çok flop koysun? Full dolayım diye çıkmış bittin. Vay. Böyle böyle tolan diye yapmaya çıkıyor. Ne var? Yasa ki. Ne mi diyeceğim? Kızı çıktırın o zaman hep orada. Bu başka bir şey yok. Cami hal karış gelir diye cevabı. Pul ku, yafarayım böyle. Tinç yine kurtulayım. Böyle var. Tinç koymayı dilerim. Tinç böyle Rusya'nın. Tinç koymayı. Hatıramı uzun hal kalamam. Ne kası yok ki? Ben yacı öyle de tolamam. Peki her şey çıkmadayız. Ben siz gibi denen sen. Pul ne mesele? Kuma giden bağlı. Ama ben bir ağız et koyayım. Uzile hal kalıyla kullan. Doğranın ki tolesi çıkıp gitmez. Böyle başka yapıyor. Kül olsam. Ne mi dostum? Ne tolesi bu? Mesela üstüne kule geçer. Karoçya sanki. Çıkacak çıkmıyor o ki? Al kolini de onu. Oturayım mı? Kolini aldı onu. Şey, tolesiz ki çıkarsın. Tolemesem ki. Tolemesin bilmem hangi farkı yok. O menge bırak. Teknik ile işle ot, kamer ile işle ot. Ulege hatta anlamam pulluma. Manım olmuyum. Doğru tüzgeniz böyle. Şartlar. Rahmetlilerin, rahmetlilerin kim çıkıyor? Siz bizden rahmetli, siz reklamı koyalım bize. Karoçya, bu bitti. Evet, okey kanka git var siz. Ne mi? Kolini al. Oturayım böyle. Ne kılasın? Pul dolayın ki. Telefonu taşıp gitti önünde. Ne manı pul dolayım ama? Bakırmacım, oturma hocam. Bakırmacım. Ağaç kolini al. Düş, antik yelik yok bitti. Buran oylasın, bu bize sağlasın. Uylengem sen? Ha, uylengem. Neşte farzandı mı? Kite farzandı mı? Uylengem, uylengem atı yakında. Uylengem, oylasın bir sözü bakrama düşüş. Boldu, boldu, normal. Tol milyon tolisen ki çıkasın, bitti başka yapı yok. Ben bir simple tolayım. Ne tolisen dedin mi? Ne miyim apıl tolisim geri? Çıktığın kursdaki tolisen. İlti başka gelmiyor, yok senle ki çıkamam. Tol milyon, belki çık getirsen bitti, başka yapı yok. Çık. Al kolu. Pul tolisen geç kısa. Pul tolisen geç kısa. Kafa bunu çok. Kafa bunu çok. Kafa bunu çok. Kafa bunu çok. Hazırlarımız kaltız bırak. Tavların zor uçtan biz yırak. Oz moz gönüllerini kotaray deyimiz. Bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her taraftan. Her kanda holatta ham sen kulüp bak. Hapa buluşuk. Doğrusu 3-4 gün aldın Zor TV'den Kurşit diyen böyle telefon kalıp okey bitti soğul bol korsatı ki çakırmak içimiz diyen de kursan bulup geliyordum. Kurup durgen ile de bu korsatı tüketip o hafa buluşuyor korsatı uyuyam o alışıptı. Qoyib. Xafa bo'lishni ko'rsatuvdan xafa emasman. Homilaga ko'tagan rahmat. Xafa bo'lishim. Aynan Davronga aynan shu hazilni qilganimizdan sababi Davronni biz anchadan beri bilamiz, aynan men. Juda ham sodda bola, juda ham ishonuvchan bola. Boshqa san'atkorlar bo'lganda bu hazilga ishonmas edi. Chunki boshqa san'atkorlar hamma biladi, bitta savol bor loyihasida pul olinmaydi. O'zi umuman Zo'r TV telekanalida ishtirok uchun hech qanday to'lov yo'q. Sizlar bilan esa xayrlashib qolaman azizlar. Bizning homiylarimiz soqol olish etikasini targ'ib qilayotgan Liderman savdo belgisi, VF ichimliklari hamda Candy Gold shirinliklari azizlar. Va biz yana bizga kichkina-kichkina kameralarni taqdim qilgan Mikrocam savdo belgisiga ham o'z minnatdorligimizni bildirmoqchimiz. Sizlar bilan esa biror vaqt yarish bo'ldi azizlar. Agar keyingi safar siz bizning kameramizga tushib qolsangiz, menga o'xshab xafa bo'lish yo'q. Hafa buluşuk. Hafa buluşuk. Hafa buluşuk. Hazırlarımız kaltız bırak. Tavların zor uçtan biz yırak. Oz moz gongillerini kotaray deyimiz. Bunun için asla hafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kanda kolatta ham sen kule bak. Zor tövüde bizni koruyun her hafta. Hazırlarımız ya hafa buluşuk. Hafa buluşuk. Hafa buluşuk. Hafa buluşuk.